diqqat qiling. O'zbekiston tele radio kanalidan Zakovat intellektual o'yinlarini boshlayapmiz. Oliy liga 3-chi bosqichining eng so'nggi o'yini. Juda ahamiyatli o'yin bo'lib o'tadi. Marhamat, bugun qatnashadigan bilimdonlar guruhini davraga taklif qilay, kutib oling. Abdulaziz Sultonov, Jahon iqtisodiyoti diplomatiya universiteti 3-chi bosqich talabasi. Bugalter Sohib Jontoyev, Timur Madalimov, Toshkent viloyat Chirchiq davlat pedagogika instituti o'qituvchisi, Nizomiddin Xo'ja Nig'monov, tadbirkor, filolog Isroil Zohidjonov, jamoa sardori, menejer Saidakrom Rasulov. Endi sizlarga o'z savollari bilan qatnashuvchi bilimdonlar bilan tanishing. Islombek Yaminbekov, Yunusoboddan, Doniyor Rahimov, Andijondan, Sevinch Hamdanqulova, Yangiyerdan, internet savoli, Bobur Xoliqov, Xitoydan, Chengdudan, Saidkamol Abdurazzoqov, Toshkent shahridan, bilim savollari, Ko'rabek Ko'chimov, Angren shahridan, Rano Minboyeva, Oltinsoydan, Qo'chqor Boyzoqov, Zafaroboddan, Mahmud Sultonov, Qiziltepadan va super bilim savollari. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0, birinchi raund. Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom, aziz bilimdonlar. Zakovat Oliy liga 3-chi bosqichining eng so'nggi o'yini boshlandi. Bugungi o'yin natijasiga ko'p narsa bog'liq. 3-ta jamoa taqdiri shu o'yinda hal bo'ladi. 3-ta jamoa o'z taqdirini shu o'yin natijasiga qarab bilib oladi. Birinchi raundga sizlarga Andijondan savol tushdi. Zakovat intellektual o'yinlari Toshkent radio eshittirish uyining 20-chi studiyasida tasvirga olinmoqda. Doniyor Rahimov, Andijon shahridan, savol muallifi. Turli sport turlari uchun maxsus poyabzallar yasalishidan xabardorsiz deb o'ylayman. Shunday bir sport turi borki, bu tur sportchilari poyabzali o'ta g'aroyib yasalgan. Bu poyabzal ichi mayin yungdan tikiladi. Chap oyoq kiyimining tagligi temirdan yasaladi. O'ng poy poyabzal botinkasining tagligi esa g'adir-budur plastmassadan yasaladi. Diqqat, savol. Bu poyabzal qaysi sport turi uchun chiqariladi? Vaqt ketdi. Chunki bitta oyog'i sirpanmasligi kerak. Ikkinchisi to'g'ri. Bobsleychi. Golf eslaganmi u shuni? Ya, ana qura. Yo'q, hamon alpinizmda yo'qmi? Alpinizmda. Bitta stenalka degan, bittasi qadr budur. Bittasi temirli. Qadr budur temir. Qattandir. Ikkinchisi ishlash qadr budur. Bo'lganlarchi, bo'lganlarchi ikki tomonda bor-ku. Kelasi chapoqda to'g'ri tarafga, to'g'ri aytadilar. A, chapaqay o'narqay bo'lsa chi? Albatta bitta chap oyoqda turish shart emas. Albatta kerak, bu asosan shunaqa bu yasalgan. Alpinizm yana biz bilan bog'liq. Alpinizm. Demak, oyoqni alpinizm nimaga? Bobsleyga, bobsleyga muzli yugurishga ko'targan. Bobsley bobsley bir xil bo'lishi kerak. Og'ratli ichkacha. Og'ratli ichkacha. Og'ratli ichkacha. Keluvdi qanaqadir upor beradi-yu. Lekin oyoq tayanch beradi-yu oyoq. Paket ustida turadi-ku. Temir qanchalik bo'ladi? Ko'rling yaxshi bo'libdi mana bu. Ko'rling yaxshi bo'libdi, baribir birinchi. Muzli yugurishdi. Xo'p, ehtimol. Muhtaram boshlovchi, birinchi savolga javobni Abdulaziz Sultonovdan eshitamiz. Abdulaziz Sultonov, marhamat. Ushbu sport turi kyorling. Kyorling. Aniq javob. Bu sport silliq joyda bo'lib o'tishi kerak. Ham tezlanish kerak, ham to'xtash kerak. Chap oyoq tezlikka yordam bersa, o'ng oyoq to'xtashga yordam beradi. Yungli poyabzalligidan bilish mumkinki, bu sport turi qishda qishki muz sport ustida bo'lib o'tadigan sport turi bu. Curling. To'g'ri javob, 1-0. Ikkinchi bosqichdagi keskin o'yindan so'ng Saidakrom Rasulov guruhi reytingda yuqoriga ko'tarildi. 3-chi bosqichning eng oxirida hamma guruhlarning natijasini bilib olib, endi o'ynayapti. Yaxshimi bu, Saidakrom? Albatta yaxshi. Boshqa natijalarni bilgan holda o'zimizni kuchimizni to'g'ri taqsimlab,
Natijaga o'ynashmasin, lekin bari natijani bilib tursang, nimani harakat qilishni bilsang, bor qilaver. Nimaga ega bo'lishingni bilib turasan. Lekin ayrimlarga ta'sir qilar ekan bu. Anti ta'sir qilar ekan. Xotirlanib qo'ysak, qop ketsak, bizlar qop ketsak, bizni yutib qolsak degan juda og'ir yukni o'ziga olsa shu ahvol bo'ladi. O'tgan safar sizlarning yutug'ingizlarning eng asosiy yutug'ingizlar kishasani o'ylamay o'nadinglar-da. Hech narsa. Bugun ham shunaqa bo'lsa albatta natija bo'ladi. Nima bo'lgan taqdirda ham bu guruh yigitlari chekiga shu bugun o'ynash nasib qilgan. Ayrim paytlari jamoalar shunday to'g'ri o'ynaydi. Jamoalar hayron qolaman. Ammo ba'zida aynan shu jamoani o'zi keyingi safar tanib bo'lmas darajada sust o'yin ko'rsatadi. Saydakromning jamoasi bunaqa turtinishlardan o'tib oldi deb o'ylayman. O'tgan yillarim, oldingi yillarda yarim finalga yetib kelib, yetib kelmasdan endi bu yil maqsad juda katta bu jamoada. To'g'rimi Sohibjon Toyev? Doim maqsad bitta bo'lgan. Qiyin bo'lyapti shu maqsadga erishish. Final. Uchuvchining orzusi balandlik. Eng balandi demak final. Finalda g'oliblik bo'lish nasib etsin. Bunga ishonsak bo'ladimi Sohib? Boramiz, harakat qilamiz. Ya, ikkilanish bormi deyman? Sal bo'lsa ham o'ylab qo'yaman deng. Kelajakni o'ylab qo'ygan yaxshi. 1-0 ketdik, davom etamiz. İkinci round. Uchining orzusi balandlik. Balandlik degan shular bo'ladi. Bugungi o'yinlardagi savollar sizlarga oldingi kuchingizga xos savollar, mos savollar. Zafarobod, Qo'chqor Boyzoqov, Jizzax viloyati, Zafarobod tumanidan. İlk poyezdlarni, paravozlar tortganidan xabardorsiz. To'g'rimi Temur? 19-asr oxirlariga kelib paravozlar o'rniga teplovozlar paydo bo'lishiga yagona sabab bor edi. Sobiq ittifoq davrida aynan shu nomdagi bir temir yo'li orqali paravozlar harakatida ko'p uzilishlar bo'lib turgan. Teplovoz paydo bo'lgach, bu temir yo'l yo'nalishi orqali uzilmasdan poyezdlar qatnay boshlagan. Diqqat savol. Bu qaysi temir yo'l? Vaqt yetdi. Baykal Amur magistrali. Kecha u. Sharqiy ekspress. Farqi nima ekan? Paravoz nima deydi? Sobiq ittifoqdan o'tmagan. Teplovoz farqini bilaylik birinchi. Paravoz bu paravoz paravoz salarga dizelda yuradi. Xo'p, ko'mir bilan qanday muammolar bo'lib qolsa, ko'mir kamayib qolsa, nima to'xtab qoladi? Xo'p, qaysi yo'nalishda ko'mir bilan muammo bo'lmasin? Ko'mir yoqilyapti, murkondan chiqib ketyapti, anaqa o'rmonga tushadi, undiraga. O'rmonda olov hosil. Xo'p, mayli. Shunga nima sibirdan yuradigan? Sibirdan yuradigan nima magistral bor? Bitta narsa transib bor. Transib. Yana qaysi bor? Endi bam kechroq qurilgan masalan. Baykal Amur. Endi yana qaysilar bor? Orenburg. Andijonga birinchi qurilgan, Orenburgdan Toshkentgamidan, Andijongamidan? Toshkent. Toshkentga keyin andijonchasini oxirida bo'ladi bu narsada. Xo'p, demak qaysilar hududga balki oldingi ishlatilgan yoqilib o'sha hududda topilgan. Qalaqa bir Kavkazda Elbrus taraflarga vaqt bo'ldi. Sadakrom. Qaysi temir yo'l da bu voqea sodir bo'lgan. Aniq savol qo'yildi, qaysi temir yo'lda? Bizani fikrimizda Transsib temir yo'lida. Nimaga mantiqi qani deb so'rab o'tirmayman. Javob berishgan qiynalardan biri. Bilaman javob bera olmasligingizni. Lekin mantiq g'ich edi. Sohibjon Toyib boshida "Oy, teplovoz bilan paravozning farqini bilib olaylik oldin" dedi. Hech kim quloq solmadi. Hamma temir yo'li Sibir tomonlarini, boshqa tomonlarini, bamlarni o'ylab ketyapti. Teplovoz yonilg'i bilan yuradi. Yonilg'i bilan harakatlanadi. A paravozga esa suv bilan harakatlanadi. Suv. Ha, yashang. Mana shuni farqiga sohib aytganda to'xtab bir o'ylab olganingizda bu savolni topardinglar. O'rta Osiyo, hozirgi Markaziy Osiyo temir yo'li bu. Bu yo'nalishda suv kamligidan ko'p vaqt paravozlar suv kutib to'xtab qolgan.
parovozlarga tez-tez suv quyib turish kerak. Buni bir hisob. Ba'zi paytlari jamoalar ko'r-ko'rona haligi maqsadsiz yugurib ketib qoladi. Yuguraveradi, qayerga yugurayotganini o'zi bilmaydi. Qayerga yuguryapman deb. Bir muddat to'xtab o'ylab olish kerak, nimani topishimiz kerak, buni sardor bajarish kerak edi. Jamoa sardori, to'xtanglar. Nega parovoz, nega teplovoz? Teplovozga qatta qulay, parovozga qatta noqulay. Parovoz nima bilan yuradi? Kabi. Ikkinchi bosqichdagi o'yindan keyin Saidakalom Rasulov guruhi reytingda keskin yuqoriladi va o'yinni qaliyam kutilyapti. Yaxshi o'yinlar bo'lishini ko'p maktublar oldik sizlarning jamoangizga. Yaxshi niyatlar bildirilgan. O'ylaymanki, bu o'yin ham sizlarga o'sha yuqoridagi natijalarni bera oladi. Bu yilgi final o'yinigacha 3ta yarim final o'yini qoldi. Bu o'yindan tashqari yaxshi natija ko'rsatgan 3ta jamoa finalga chiqadi. Ulardan faqat bittasi finalchi bo'ladi. Finalda 11 ta tomoshabin bilan yuzma-yuz o'yinlar bo'lib o'tadi. Aziz muxlislar, savollar jo'natishda davom eting. Hali ham joylarimiz yetarli. Sizlarga o'yinlarda albatta ko'rsatamiz degan niyatimiz bor. Mana shu bu yilgi final ham har yilgidan esda qolarli darajada o'tishini xohlaymiz. Saidakrom, Brubir bor yo'g'i ketdik. Uxlab qolmanglar. 3-chi raund. Yildan yilga final o'yinlarimizda bilimdonlarning o'yin saviyasi oshib boryapti, chunki yil davomida tayyorgarliklar zo'r bo'ladi, oxiriga butun kuchini tashlashadi. Shuni hisobiga bo'lsa kerak, 2-3 yildan beri, adashmasam 15-chi yildan beri faqat bilimdonlar yutishmoqda. 16-17 yutishdi. Toshkent, Saidkamol Abdurazzoqov, Toshkent shahridan Zakovat klubini magistri, hamkasbilar. Saidkamol, bu olqishlar sizga. Saidkamol 2019 yildan yana o'yinlarga qaytadi. Bobur Yoqub ham qaytadi. Ular hozir tayyorgarlik qilishyapti, chunki ularning ishlari ko'p bo'lgan edi. O'z sohalari bo'yicha bizda bo'lib turadi shunday hodisalar. Kimlardir bir yil, bir yarim yil pauza saqlaydi. Ayrim ishlar tufayli, sog'liq yo boshqa masalalar bo'yicha. Marhamat, avtomobil ruli olib chiqilsin. Agar avtomobilning g'ildiraklari to'g'riga qarab tursa, rul mana shunday holda turishi hammaga ma'lum. Oldindan ko'rsating, oldi tomondan. Aha. Hozir shoshilmang, qaytaring joyiga. Diqqat, savol. Saidkamol so'ramoqda. Nega? Ayrim joylarda, parkovkalarda qoldirilgan avtomobillar rullari mana endi buring. Mana shu ko'rinishda qoldiriladi. Vaqt ketdi. Muhtaram boshlovchi, bizga javob tayyor. Javob bor. Isroil Zohidjon javob beradi. Marhamat. Deylik, yoz oylarida yoki issiq joylarda parkovkada mashinani bir necha soatlar qoldirib ketsak, butun mashina qizib ketadi, ayniqsa rul. Va uni qaytib kelgandan keyin haydab ketish qo'lni kuydirishi mumkin va noqulaylik tug'diradi. Bunday holda odatda tajribali haydovchilar qoldiradi, chunki rulni past qismi nisbatan sovuqroq bo'ladi va noqulaylik tug'dirmaydi. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. To'g'ri aytdingiz, ayrim davlatlar bu issiq davlatlar, arab davlatlari misol uchun. Avtomobilning oftob ostida qoldirilayotganda haydovchilar ko'p hollarda rulni mana shunday qoldirishadi. Rulni chambaragi qizib ketmasligi uchun 2 bir hisob. Rul to'g'rilanganda esa pastda turgan tepa qismi o'z joyiga chiqadi, u anchayin iliroq bo'ladi, ishlashga qulay bo'ladi. Shaxsan o'zimni ham boshimdan o'tgan. Lekin orangizdagi shoferlarni, haydovchilarni ham boshdan o'tgan ekan. Bu narsani oson topdinglar.
Zakovat klubiga a'zo bo'lishni istaganlar diqqatiga. Siz jamoangiz bilan har shanba kunlari bo'lib o'tayotgan reyting o'yinlariga tashrif buyuring. Bu yerda siz 30-40 ta jamoa bilan musobaqalashasiz. Agar jamoangiz kuchli bo'lsa, 1 yilda yo'q ekran o'yiniga chiqasiz. Natija bo'lmasa, hech xavotirlanmang. Biz sizga mantiqan fikrlashni, 1 daqiqadan qanday foydalanishni va o'yin texnikasini o'rgatamiz. Xavotirga o'rin yo'q. Siz obdon tayyor bo'lmaguningizcha o'yinlarga qo'ya olmaymiz. Mashg'ulot bo'layotgan manzilni Zakovatning veb saytiga kirib topishingiz mumkin. Bu joy bilimdon tayyorlovchi O'zbekistondagi yagona maskan hisoblanadi. Kelib ko'ring, hech narsa yutqizmaysiz. Isroil, boshingizdan o'tganmidi bu savolni? Yo, o'qiganmisiz u yerda? Yo, odatda o'zim ham haydovchiman. Yoz oylarida, issiq kunlarda shunaqa holat tavsiya qilishganda tajribali haydovchilar aynan shu holatni qoldirishi va yordam beryapti aslida. Men sen aytgan olish savolni yuborganda unga qo'ng'iroq qilib, bu savolingiz osonlik qiladi yo, bolalarga desam, mayli do'stlarini topsin dedi. Qarang. Rahmat. Marhamat qarang. Mayli do'stlarini topsin dedi. O'zi bu yerdami yo'q, lekin sizlarni o'ylaydi. Qarang, qayerda bo'lsa ham. Mayli qayerda bo'lsa ham omon bo'lsin, sog' bo'lsin, ketdik, davom etamiz. 4-chi raund. Xo'p, sizlarga hali oldinda shunaqangi mashaqqatli demayman-u. Shunaqangi bir savollar bor, bir-biridan qiziq, bir-biridan qiyin demayman, bir-biridan topish. Topganda rohat topadigan savollar. Xo'sh, Xitoy. Aha, Xitoy tushdi. Bu savol ham oldingi o'yinlardan birida qo'yilgan edi, lekin vaqti yetmagandi. Mana shu Bobur Xoliqov bo'ladi. Doktorantura talabasi Xitoydagi universitetlardan birida doktoranturada o'qiydi. Indones tilida ayrim so'zlar 2 marta qaytariladi. Bu so'zni ma'nosini oshirish uchun qilinadi albatta. Indones tilida xufiyalar mata-mata deyiladi. Diqqat, savol. Indones tilidan tarjima qilsak, mata so'zi nimani bildiradi? Vaqt ketdi. Ko'z. Lekin ishonaman deb. Xo'p, mayli. Muhtaram boshlovchi, yana bir bor javob berish Abdulaziz Sultonov. Abdulaziz, aktiv bugun juda. Mata degani indones tilida ko'z degan ma'noni bildiradi. O'qiganmisiz? Qayerdan nimadandir xayolimga bir nechta ko'z keldi. Yo'q, xufiya deganimga, josus deganimga shu fikr keldingizmi? Kinolarni ko'p ko'raman. Jos kinolarni ko'p ko'raman. Bu yerda mata-mata deb gapirmaydi, desa kerak. Birinchi menga kelgan narsa ko'z bo'ldi. Qandaydir ishonch bor edi, intuitsiya bilan ham shu ko'zdagi ma'no. Qabul qildik. Va aniq javob ko'tamiz. Mata so'zining ma'nosi shpion, xufiya, josus, atrofga diqqat bilan nazar solish kerak. Mata so'zining ma'nosi ko'z degani. 3-1 hisob. 3-1. Orangizda. Diqqat. Orangizda eng yoshi ulug'i Nizomiddin Xo'ja bo'lsa kerak. To'g'rimi? 30 bormi yosh? Ya 33. Ehe. Ancha qariya bo'lib qolibsiz-ku. Eng kichigi kim? Eng kichigi. Abdulaziz. Abdulaziz, nechida yoshingiz? 21 da. 21 da.
21 yaşta qayerlarda o'qidim degandingiz, bir marta eslolmayapman. Toshkentda o'qigansiz, hozir diplomatik universitetda o'qiysiz. Undan oldin qayerda o'qigansiz? Undan oldin Guliston shahar, kompyuter va axborot texnologiyalar kollejida o'qiganman. Ha, demak siz o'sha axborot texnologiyalar kollej o'qituvchilari katta hayotga yo'llanma berishgansiz. Mana hozir yaxshi yomon kunlaringizda mana shu yerda siz o'zingizni talabalik davringizni o'tkazyapsiz. Xuddi shunday. Talabalik davri yoqayaptimi? Albatta. Xursand bo'lib o'qiyapsizmi? Albatta xursand bo'lib o'qiyapman. Budjetda o'qigandan keyin xursand bo'ladi. Budjet talabasi albatta xursand bo'lib o'qiydi. Lekin kontraktda o'qiydiganlar ham jon otim o'qiydi. Chunki ham kontraktni ishlash kerak, ham o'qishni qotirish kerak. Ular hayotga ko'proq yondashuvchan bo'ladi. Hukumatli boshlovchi, budjet o'qiganlarda mas'uliyat ikki barobar ko'proq bo'ladi. Davlat tomonidan shunday imkoniyat yaratib berilyaptimi? Unga qaytarish ham kerak hali. Bu ham to'g'ri. Lekin kontraktda o'qiydiganlarni, lekin kontraktda o'qiydiganlarni boshqa muammosi bor. Kontrakt bilan topish muammosi bor. Shu kun shu joyda. O'shaning uchun ular yopishib ham o'qiydi, ham ishlaydi. Ketkizgan pulini o'rnini yo'qotmaslikka harakat qiladi. Nizomiddin nima harakatlar bilan bandsiz hozir? Hozircha tadbirkorlik faoliyatini yurg'izyapmiz. Me'morsiz-a? Unchalik emas, muhandismiz. Muhandis. Ishingizga muvaffaqiyat. Bugun o'yin yomon ketmayapti. Oldingidagidan. Kayfiyat yaxshi, 3-1. 5-chi raundni e'lon qilamiz. Saidakrom ham yoshimda 30 ga chiqib qoldi-da. Salkam. 29 dan oshib 30 ga qarab ketdi. Soq bilan necha yosh? Mana yaqinlashib qoldim. Nuroniy yoshgami? Sizlarda nuroniy chiziqcha 30 yosh. 30 yoshdan o'tgan nuroniy hisoblanadi. Yangi yil. Sevinch Hamdamqulova, Sirdaryo viloyati, Yangi yil shahridan savol muallifi. G'ozlar binoni qo'riqlashda itlardan ham sezgir ekanligini qadimgi Rimdayoq isbotlangan. Bugun ayrim davlatlarda itlardan ko'ra g'ozlarni qo'riqlashda ma'qul ko'rishadi. Xususan Xitoydagi Sinjiang okrugi politsiyasi xodimlari. Ular itlardan ko'ra g'ozlarga ko'p ishonishadi. Ayniqsa tungi qorovulliklarga g'ozlarni olib chiqishadi. G'ozlarda eshitish, ko'rish qobiliyati juda baland. Bundan tashqari ovozi ham juda jarangdor. Bu xususiyatlar itlarda ham bo'lishi mumkindir siz. To'g'ri. Lekin g'ozlarda yana shunday xususiyat borki, bu ularni itlardan ko'ra ishonchli qilib qo'yadi. Diqqat, savol. Qaysi xususiyat g'ozlarni qo'riqlashda itlardan oldingi o'ringa olib chiqadi? Vaqt ketdi. Begonalar taniydim, begonalarga itdan qo'rqib uxlamaydi shekilli. Itga go'sh otsa jim bo'lib qoladi-ku, shu g'ozlar bilan shaharlanishi kerak. Yo'qotish xususiyati emas, qo'riqchilik bilan boradi inson. Organizmi zaharlanishga qarshi. Signalizatsiya ovozi. Itni bir narsa qilib aldasa bo'lar ekan, tungi qorovullikda g'oz. Ha, mana bunaqa narsa, it aqlliroq-ku ancha. Uni demak aldasa bo'lar. G'oz unaqa emas. G'oz faqat instinkt bo'yicha ishlaydi. Qaysi xususiyat? Bitta xususiyati bor ekan. G'ozni uxlamaslik mayli, xo'p. Bir zaharga eslab qolish nima eslab qolish? Begona bilan yurganda qadamini ovozi chiqdi. Yarim holatida bo'ladi. Ko'pchilik kuchini qanday tinchlantirishi, qanaqa muomala qilishi biladi. G'ozni bilmaydi, tajribasi yo'q. Bu g'ozning xususiyati emas. G'ozga qanaqa yondashish kerakligini bilmaydi. Qo'l o'rgatishgan urg'u beradi. Jarangdor ekan u narsa, lekin u narsa itda ham bor. Anuni yo'qotish emas. Kimmi? O'sha qo'riqchini yo'qotish. It qurisi, baqirsa uyg'onmaydi. Vaqt bo'ldi. U xususiyati emas. Javob. Marhamat. Qaysi xususiyat g'ozlarni qo'riqlashda itlardan oldingi o'ringa olib chiqadi? Bizani 1 daqiqa vaqtimiz bor, o'shani ishlatishga ruxsat. Qaysi xususiyat g'ozlarni qo'riqlashda itlardan oldingi o'ringa olib chiqadi? Vaqt ketdi. Mana xususiyatida nima xususiyatlari bor g'ozning? Mana bitta eslanglar bo'ldi. Uch olish. Qush ahmoq faqat, tamom, boshqa narsa yo'q.
yoki o'xlaydi. Yeguligida qarqiy. Kiloidan bittasini aniq. Yevradi, zaharlash oson. G'oz yemaydi. Xo'p, yana qaramiz-da, siyada. Ya xususiyat emas. O'ziga yeydigan narsasini bersa ham bo'ladi zaharlash. Xususiyat bo'lishi kerak. Uyda odam bo'lsa ovoz chiqarib turadi. Zaharlanishga bardoshli demoqchi bo'ldi. Oddiyroq, oddiyroq. Hozir o'sha oddiy xususiyatlar. Bitta ham xususiyatlar yo'q. Xususiyat bor, yarim miyasi bilan uxlaydi, yarim miyasi bilan uxlamaydi. Mantiqan topiladi. Doim sergey bo'lib turadi. Doim sergey bo'lib, g'oz sergey turadi. Mana bu uxlab doim sergey turadi bu. Yana nima o'sha ham susishi ham uchishi ham qurilida yura olishi mashinasi xususiyati bor edi. Patlari, xo'p, sovuqda yo'q, bor variant ko'ringlar, o'sha variant bo'ladi. Zaharli bo'lmaydi, uxlamaydi, sergey bo'ladi, aqlli, aqlli yoki ahmoq. Ittan ishonchliroq, ittan ishonchliroq. Demak, ittan ishonchliroq, uxlamaydi. 2 daqiqa o'ylab qanday qarorga keldinglar? Nizomiddin akamdan eshitamiz. Marhamat, Nizomiddin Xo'ja. Demak, g'ozlarni xususiyati ularni doim sergak turishligisi. Ya'ni tun bilan kunda farqi yo'q, ular uxlamaydi. Yoki bo'lmasa uxlashib boshqa bir qanaqadir ko'rinishida turadi doim. Ya'ni yarim miyasi bilan uxlaydi, yarim miyasi bilan uxlamaydi. Doim sergak bo'ladi. Atrofga tiray ko'z bilan qarab, qo'llarini beliga tirab, mana shunday turadi. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Sayda Akrom bitta gapni gapirganda men bu savolni ham oldi jamoa deb o'ylovdim. Lekin o'tib ketdinglar. Itlardan bir bo'lak suyak yoki go'sht bilan chalg'itish mumkin. It yo itga suyak yo go'sht bersangiz, darrov o'xshasiga qaramasdan yeyishni boshlaydi. G'ozlarga nimadir otsangiz, u yemishga qaramay ovozini boricha qaqoqlab baqira boshlaydi. Xususiyat mana shunday edi. 2-3 jamoalarning kuchini men bilmay qolaman bir xillada. Ayrim paytlari jamoa mana shu savolda yiqiladi, mana shu savolni topa olmaydi deganimda faqat top qo'yishadi. Mana shu savolni topadi deganimda mana shu savolni topadi bular. Shu it bilan orasidagi farqi ochilganda albatta topadi degani deb o'ylovdim. Lekin maqsadga sizlar kechroq keldinglar, to'xtamga keldinglar. Men o'sha gapda Said Akromning gapidan kimdir ilhomlanadi, kimdir gapiradi deb o'yladim, lekin to'xtamadi. Said Akromning o'zi ham ishonmadi-za. Ishonmaslik emas, g'ozni nima bilan aldashga o'zi harakat qilish mumkinligini tushunmadim ochig'i. Itga va ko'z suyak tashlash mumkin, go'sht bo'lagi tashlash mumkin, g'ozni nima bilan aldash? Shunchada o'tib ketib qola qoldi universitetdan gapdan. It, kuchuk bu yaxshi jonzot. Bu yil it yili axir. Biz yilimiz. It bilan bog'liq juda ham ko'p savollar bor. Itni xafa qilmanglar, it yaxshi jonzot. Ketdik, davom etamiz. 6-chi raund. Saidakalom Rasulov guruhi 3 yildan beri o'ynaydi, adashmasam. 4 yilmi? 4 yildan beri o'ynaydi. 4 yildan beri deyarli tarkib o'zgarmaydi. Nizomiddin bilan Furqat bir almashgan bo'lsa, qolgan hech kim joy-joyida. Super Blitz. Kim qolmoqchi? Abdulaziz Sultan. Abdulaziz Qosim. Abdulaziz Qosim. Qolganlarga ruxsat. Aziz muxlislar, Super Blitz uchun 3 million so'm pul qo'yilgan. Kim mana shu 3 ta savolni ketma-ket 3 ta savolni topsa, Abdulaziz mana shu o'yinda topsa 3 millionga ega bo'ladi. Tayyormisiz Abdulaziz? Tayyorman. Diqqat, atrofda faqat jimlik bo'lsin. Maslahatlar qilinmasin. Hamma ko'zi bilan o'ylasin. Tili bilan emas. Mavzuni aytaymi? Yaxshi bo'ladi. Yirik adabiy asarlar
personajları. Bu oyunda uzunuzdaki ham bor, xorijniki ham bor, ruslarning ham bor. Eshiting, birinchi savol. Bu mashhur o'zbek romanida Arslon Qul, Sultan Murod, Dildor, Tog'onbek, Darvish Ali kabi personajlar uchraydi. U qaysi roman? Vaqt ketdi. İgirma saniye uttu. Merhamet cevap. Tog'ay Murodning ot kishnagan oqshom asari. Tog'ay Murodning ot kishnagan oqshom asari. Bu mashhur o'zbek romanida Arslon Qul, Sultan Murod, Dildor, Tog'onbek, Darvish Ali kabi personajlar uchraydi. Bu Alisher Navoiy romani. Muso Toj Muhammad o'g'li Oybekning. 3-3 hisob. Eng qiziqishimdagi diqqat, qiziqishimdagi aynan bu yigitga mos savollar boshqa yigitga tushib qolyapti keyingi paytlarda. Biz oldindan tayyorlaymiz, kim o'tirishini bilmaymiz. Ko'proq jamoada Timur qoladi, siz qolasiz. Yana kim Nizomiddin qolishi mumkin, shunaqa bir o'ylar, fikrlar qilishimiz mumkin, lekin baribir ham oxir oqibat siz qoldingiz peshanangiz. Temur bilarmidi shu savolni javobini? Darvish Ali. Juda mashhur personaj. Darvish Ali fikr keldi lekin Sulton Murod, Darvish Ali kabi. Alisher Navoiy asarini, romanini o'qinglar. Kim o'qimagan bo'lsa o'qisin. 6-chi raund o'ynaldi, 7-chi raund. Bugun sizlarga pirildog'imiz juda ham oqilona ishlayapti. Ikki tomondan bitta-bitta har gal olayapti, bitta-bitta. Uchta u tomonda, uchta g'arb tomonda, uchta sharq tomonda. Yaxshi. Yig'ilib. Blitz. Hali hamma narsadan o'tib oldik deydingiz, hali blitz bor ekan u. Demak, uchta savol o'ynaymiz, endi jamoa bilan o'ynaymiz. Diqqat qilinglar. Birinchi savol. Savol muallifi Sherali Xo'jaqulov, Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanidan. Birinchi savol muallifi. Diqqat. Qadimgi Rimda bir tepalik bag'rida kattagina mahalla bo'lgan. Bu joyda asosan bashoratchilar, tabiblar, o'qib davolovchilar yashashgan deyishadi. Tarixchilar gapiga ishonsak, bu hududda oradan ancha asrlar o'tib savol nima paydo bo'lgan? Vaqt ketdi. Vatikan. Vatikan paydo bo'lgan. Bu hudud nomi ilohiyot, ya'ni lotin tilida Vati Seara deb atalgan. Bu hududda 1929 yili Vatikan davlati paydo bo'lgan. Ikkinchi savol. Marhabo Abdullayeva, Andijon viloyati Jalaquduq tumanidan. Qadimda hukmdorlar ham uni oldiga ziyorat qilmoqqa qulluq qilib keladigan bir ulug' eshon o'tgan ekan. Ular kelganda u o'rnidan qo'zg'almas ham ekan. Kunlardan bir kun g'aribgina kiyingan bir kishi kelganda uning istiqboliga quchoq ochib chiqibdi. Savol, u kimni quchoq ochib kutib olgan? Vaqt ketdi. Ustozimi? O'zini ustozi? Ustoz g'arib bo'lish mumkinmi? Mumkin-ku. Yana o'zga. Shohkiyotdi. Keldi. Buni bashoratchi emas. Demak, onasi emas. Shu darajada jilg'ichi. Habib tutib olmaydigan
Tugadi. Marhamat. Temur Madaliyev. Temur. Ustozi kelganda shuni qimmatni bajargan. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Doim aytaman, meni ham o'rganib turinglar. Men bunaqangi oddiy jon savollarni iloji boricha bermaslikka harakat qilaman. Qiziqroq savollarni berishga, balkim men uchun qiziqroq tuyulgan savollarni o'rganib yuringlar deyman. Bu savollar Abdulaziz topolmasligi aniq edi. Abdulaziz. Qolgan hamma yigitlar uylangan. U kishi kuyovini mana shu alfozda kutib olgan. Kuyovi bu. Uchuv to'r hisob. Hukmdorlar kelganda ham qilt etib o'rnidan qo'zg'almagan kishi g'aribgina kiyingan haligi kuyovi kelganda uni istiqboliga pichoq ochib chiqqan. Bag'rini ochib kutib olgan. Keyin muridlarini urishgan. Bu yigit kelganda meni darrov ogohlantiringlar. Xullas shunaqa. Ruslarda bir gap bor, Vostok dela tonkaya degan. Aynan shu misolga javob bera oladi. Sharq bu nozik xilqat. Shunday deb tarjima qilsak bo'ladi. Uchinchi savolni o'ynalmay qolib ketdi, lekin ikkita savolni o'tdinglar, lekin baribir ochko ololmadinglar. Uchuv to'r. Ketdik, davom etamiz. 8-chi raund. Qizil tepa, Angren, internet, adashmasam Yunusobod, Oltinsoy. Oltinsoy. Rano Mingboyeva, Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidan. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Sandiqcha ichidagi bilan 2015 yili ilk bor Armanistonning Zvartnots shahridagi aeroportda jahon birinchiligi bo'lib o'tgan. Diqqat, savol. Bu qanday musobaqa? Sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Bir telefonni uzoq qo'yishmasmi? Spinneriga o'xshagan. Shunaqa narsa bor edi. Aeroportda qilinyapti, shuni o'ylaymiz. Ochiq joy uzun. Aeroport. Aeroportda qilinadi. Aeroport keng bo'ladi. Uzun bemalol joy. Yangi narsalarni bukmasmi? Bunday yengiroq shunga o'xshash narsalar. Jahon chempionati. Tosh qog'oz qaychimasmi? Jahon chempionati. Jahon chempionati. Jahon chempionati. Samolyot uchmasmi? Aeroport. Qog'oz samolyot. Qog'oz samolyot. Aeroport uzun joy. Aeroportda eng ko'p turishchi, eng ko'p yashash. Sandiqcha chiqish kerak. O'sha narsadan bo'lishi. Detal bilan ishlaydi. Xo'p. Keyin joyda ishlatiladigan detal. Navbat hosil qilishi, navbat hosil qilishi eng uzun navbat. Selfie bo'yicha nima qilsang jahon chempion bo'ladi. Endi shu yangi selfie birinchi marta 15 yil emasdi. Yaqinda bo'lgan narsa. Spinnerga bog'liq 2015. Oldinroq bo'lgan. Endi 3 yil bo'ldi. Endi bu mashhurligi kengroq bo'ldi. Yaxshiroq. Unga ham vaqt yordami kechmasin. Aynan Porsche modelini chiqdi. Timur Madalimovdan eshitamiz javobni. Marhamat. Sandiqchada qog'ozdan yasalgan samolyot bor. Shundan jahon birinchiligi bo'lgan deb o'ylayapsan? Bo'lishi mumkin. Qabul qilamiz, aniq javobga o'tamiz. Sandiqcha ichidagi moslama bilan hatto jahon chempionatlari ham o'tkaziladi. Birinchi marta 2015 yilgi jahon chempionatini qayd etishgan Armanistonning Zvartnots shahridagi aeroportda bo'lib o'tgan. Bu aeroport tekis bo'lish kerak, keng bo'lish kerak va aeroport bilan bog'liq ham bo'lish kerak. Aeroportdan kelib chiqib, shuni musobaqani shu yerda o'tkazishgan. Marhamat, sandiqchani ochamiz va ko'rsatamiz. Qog'ozdan yasalgan samolyotlar o'rtasida bo'lib o'tgan bu. To'r to'r hisob. Aeroport samolyot.
Тимур? Chirchiqda pedagogika instituti ochiladi, shunga ishlayapsizmi hozir shu yerda? Xuddi shunda, hurmatli boshlovchi. Nimadan dars beryapsiz? Hozirda, demak, Toshkent viloyati Chirchiqda pedagogika instituti tarix va ijtimoiy fanlar kafedrasida ijtimoiy fanlar va falsafa fanlar dars bermoqda. Yoqyaptimi o'zingizga ish? Albatta, yoqmoqda, chunki 2017-yil iyul oyida O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga muvofiq Toshkent viloyatida o'sha pedagog kadrlarni tayyorlash maqsadida ushbu institut ochildi va talabgorlar juda ham kuchaymoqdaki, meni quvontiradigan narsa aynan maxsus sirtqi yo'nalishlar ochilmoqda va o'shanda ilm oladigan insonlar orasidan yoshi ulug' insonlar ham bor. Ya'ni 40 yoshdan 45 yoshdan oshgan insonlarda ham aynan ilmga nisbatan va o'sha faqatgina ma'lumot emas, o'sha demak yoqayapti. Yoqayapti. Uyga ham yaqin buni ustiga. Uyga ham yaqin. Ishda chalsa eshitiladigan joy. Keyin ilmiy ish qilishga ham, ilmiy ishlarni davom ettirishga ham aynan yaxshi imkoniyatlar bor, ha? Qiling. Sizda ilmga salohiyat juda yuqori. Men o'sha siz ustozlaringizga, o'sha kafedradagi o'qituvchilarga murojaat qilmoqchiman. Timur yaxshi aqlli bola. Uni imkoniyatlardan kengroq va mo'lroq foydalanish kerak. To'r bo'ldi hisob. To'r bo'ldi va biz davom etamiz. 9-chi raundni e'lon qilamiz. Hop! Angren Qiziltepani ishi ko'proq bizga ma'qulroq o'xshaydi. Lekin menga farqi yo'q. Qaysi savolchisi ham farqi yo'q. Sizlarga farqi bo'lib qolishi mumkin. Qiziltepa. Mahmud Sultonov Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan mana shu muxlisimizning savollarini o'qiyman. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. AQShning 16-chi prezidenti Abraham Lincoln sandiqchadagi kitobni o'qigach Amerikadagi qullarning ozodligi haqida o'ylay boshlagan. Qullarni ozod qilgach Lincoln bu kichik xonimdan bir umr minnatdorligini aytgan. Agar uning bu asari bo'lmaganda ozodlik g'oyasi balki kelmagan bo'lardi degan. Diqqat savol sandiqchada qaysi muallifning qanday kitobi bor? Vaqt ketdi. Muhtaram boshlovchi, bizda muddatdan avvalgi javob bor. Marhamat. Timur Madalinov javob beradi. Sandiqchada Garrit Bitterstone'ning Tom Tog'aning kulbasi asari bor. Chirchiq pedagogika institut kafedrasiga aytdim-ku, bu borada gap ko'p deb. Sandiqchani ochaylik va ko'raylik, u yerda qanday kitob borligini. Bu Tom Tog'aning kulbasi. Aynan shu kitob AQSh prezidentini o'sha g'oyaga yetaklagan. Hisob 5-4. Qana bo'ldi. Bitta qadam. Hop! Abdulaziz, o'qiganmisiz bu kitobni? Yo'q, hali o'qishga ulgurmadim, rahmat. Nega aytmasdanoq bir-biringizga ishora qilishni boshladingiz? Ayniqsa siz, men bilaman deb. Hurmatli boshlovchi, AQSh prezidentlarini tarixiga juda ham qiziqaman va mana shu Abraham Linkolnning tarixida mana shu kitobning o'rni o'zgacha ekanligiga aytib o'tilgan. Bu tomondan bilibsiz-da siz, boshqa tomondan. Biz boshqa tomondan so'rasak, siz boshqa tomondan javobni topibsiz. Timur qayerdan bilardi, xo'sh? Odatda men AQSh prezidentlariga emas, kitoblarga qiziqaman. Aynan kitoblar nima haqidaligini, to'liq asarni, ayrim mashhur asarlarni o'qimagan bo'lsam ham, asarni voqealari, uni mohiyatini yoki bo'lmasa nima haqidaligini, demak, o'sha o'rganishga harakat qilaman va iloji bo'lsa o'sha keyinchalik yana asarni o'qishga ham harakat qilaman. Bir kun kerak bo'lib qolar deb, a? Sujetlarni o'rganib qo'yarkansiz-da? Ularni, voqealarni albatta o'rganish kerak, chunki shunaqa klassik asarlar bor, buni o'qimasdan o'qimaslik bir jinoyat deb gap. Atrofdagilarni ko'pchiligini jinoyatchiga chiqarib qo'ydingiz-ku.
Xo'p, mayli yigitlar. 5-4 yutqizib qo'ymanglar. Ketdik. 10-chi raund. Odamga alam qiladi-da yutqizib qo'ysak. Angren qoq peshonasida to'xtadi Angrenni. To'rabek Kuchimov. Toshkent viloyati Angren shahridan. Savol muallifi. Avstraliya uchun chiqarilgan maxsus golf koptokchalarini boshqalardan keskin farqi bor. Diqqat, savol. Avstraliyadan kelib chiqib ayting, janubiy qit'a uchun chiqariladigan golf koptokchalarida qanday alohidalik bor? Vaqt ketdi. Hazm bo'lib ketadi. Jonivorlarga ketib qoladi. Ha, yo'q, hazm bo'lib ketadi. Hazm bo'lib ketadi. Ana plastik plastmas, plastmas kenguruni yeb qo'ysanglar, Avstraliya golf kechqurun o'ynaydi. Kimizga o'ynamaydi, juda issiq bo'ladi. Kechqurun o'ynaydi. Kechqurun o'ynagani uchun yaxshi. Hech qudim qo'ymasdi. Yaratuvchi xususiyati bor. Ya'ni siz aytayotgan narsani kemada o'ynash yaxshi bo'ladi. Fosfor aytayotgan kemada o'ynaladigan balig'lar bo'ladi. Bo'lmasi uchun uni ko'rinishi. Endi qat uchganini ko'rish kerak ajab. Fosforli kechki payt yorug' yig'ish, nima qilish, yana nima bor golga kelish kerak. Og'ir bo'lish kerakmi? Yo'qolib qolsa, ovoz chiqaradigan. Endi shuncha golf ko'p turibdi, hamma ovoz chiqarib turibdi. GPS chiqish qimmatlash kerak. Qimmat kechib. Ovoz chiqaradigan yaxshi emasmi? Yo'q. Qanaqa ovoz chiqadi? O'zi ham zarbat etganda buzilib qoladi-ku. Magnitli yana qaramasmi? Moslama. Ya magnitli qilishda og'ir bo'ladi-ku. Lekin aynan Avstraliya. Sen aytganing Avstraliyaga mos. Qaramiz. Xo'p, muhtaram boshlovchi bizga javob tayyor ekan. Marhamat. Abdulaz Sultonov. Avstraliya juda ham issiq mamlakat hisoblanadi. Bu yerda kechqurun o'ynashadi golfda, kechqurun esa qorong'uda. Agar golf koptok ketib qoladigan bo'lsa, uni topish qiyin. Shu tufayli ham fosfordan qilingan, yog'lik tarqatadigan maxsus golf to'pchalarida o'ynashadi. Yonuvchanligi bor demoqchisiz-da, ha? Yog'lik tarqatadigan o'zidan. Aniq javob quyidagicha. Avstraliya juda golfni sevib o'ynaydigan yurt. Albatta, kunduzi 40-45 daraja issiqda emas, qorong'i tushganda o'ynashadi. Shuning uchun bu yurt uchun chiqariladigan koptokchalar yaltiroq bo'ladi. Ko'rinishi yaxshi bo'lishi uchun o'zidan nur chiqaradi. 6-4. 6-4. Bugungi o'yinimiz 6-4 hisobida. Saydakulom Rasulov guruhini g'alabasi bilan tugadi. Bular mana ishtirokchilar: Abdulaziz Sultonov, Temur Madalimov, Isroil Zohidjonov, Sohib Jontoyev, Nizomiddin Xo'ja Nig'monov, jamoa sardori Saydakulom Rasulov, Saydakulom Xon Rasulov. Shunday qilib, yarim finalga qaysi jamoalar chiqdi degan savolga javob topildi. Bular 1-o'rin bilan Saydakulom Rasulov guruhi. 2-o'rin bilan Jobir Ahmedov guruhi. 3-o'rin bilan Avaz Nomonov guruhi. Qolganlarni ham bunday bayram bilan tabriklayman. O'ylaymanki, bu yutuqlar, bu bugungi g'alabalar hammaniki va klubniki qolaversa. Eng yaxshi savol qaysi bo'ldi? Qosimxon aka, siz boshlang. Menga eng ko'p ma'qul bo'lgan savol g'ozlar haqidagi savol. Mana ikkalan yaxshiroq qo'riqchilik qila olishi haqidagi savol eng yaxshi savol deb hisoblayman. Shu. Boshqa savolga o'tmaysiz. Boshqa savol sizni qiziqtirmadi. Demak, o'sha g'ozlar haqidagi savolni biz eslab qo'yamiz va Saydakulomga yuzlanaman. Saydakulom, jamoaga qaysi savol yoqdi? Bugungi o'yindagi eng yaxshi savol sifatida g'ozlar haqidagi savolni. Sevinch Hamdamqulovani tabriklaymiz. Bugungi o'yinimizdagi eng yaxshi savol egasi siz bo'ldingiz. Mukofotni albatta biz sizga topshiramiz. Biz bilan bog'lanishingizni so'raymiz. Eng faol bilimdon kim? Buni aniqlash uchun bizda 3 maslahat yo'yimiz bor. Atrofda turishibdi. Shavkat Ulug'ov, marhamat. Jamoani g'alaba bilan tabriklayman. Ajoyib o'yin bo'ldi. Statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, bugungi o'yinda asosan
Abdulaziz bilan Timur ancha faol qatnashib, savollarning asosiy qismini shu ikkita yigit to'g'ri javob berishdi. Shu bilan birga Saylakromga bitta maslahat bermoqchi edim. Savollarning asosiy topilgan qismi vaqt yetganda birinchi soniyalarda kelgan to'g'ri javob orqali topildi. Jamoa o'z ustida ishlash kerak. Agar birinchi soniyada to'g'ri javob bo'lmasa, keyinchalik savol topilmayapti. Shu bilan birga eng yaxshi o'yinchiga keladigan bo'lsak, oxirgi savolni Abdulaziz topgani ko'proq tarozi pallasini tomonga bosdi. Mening fikrim bo'yicha Abdulaziz. Umid Valiyev. Ruxsat bersangiz, men ham o'zim gapimni jamoani tabriklash bilan boshlayman, yana finalga chiqqani bilan. Hozir odatda o'yindan keyin bu o'yin zo'r bo'ldi, chiroyli bo'ldi, lekin bu o'yin avvalida o'zi chiroyli bo'lishi ma'lum edi, chunki jamoaga faqat g'alaba kerak edi. O'yinga keladigan bo'lsak, haqiqatda o'yin jamoa bitta mexanizm bo'lib ishladi. Isroil yaxshi o'ynadi, Temur yaxshi o'ynadi, menimcha Abdulaziz bin Sultonov yaxshiroq o'ynadi qolganlarga nisbatan. Jobir qanday fikrlaydi? Qarashlari qanday? Do'stlarimizni bizani yarim finalga kelib qo'shilganligi bilan tabriklayman. Qo'shilib o'tib ketgani bilan, deng? Ha, o'tib ham ketishdi. Lekin yarim finalda juda ham jiddiy bahs kutadi hammamizni. O'yin haqiqatan yaxshi bo'ldi. Hamma ishladi. Men Isroil Zohidjonov ham o'yinni yaxshi bo'ldi deb ayta olaman, chunki bir ikkita savolida juda ham yaxshi o'sha rol haqidagi savol ham, birinchi savol ham yaxshi o'ynadi. Topilish koeffitsienti bo'yicha to'g'ri javoblarni topilish koeffitsienti bo'yicha Abdulazizda biroz foiz jihatdan yuqorilik bor, shuning uchun menimcha adolatdan bo'ladi Abdulaziz tanlasa. Yarassizmi? Meni bu jamoadagi ishtirokchilarni diqqat. Meni bu jamoadagi hamma ishtirokchilar haqiqatan ham bugun hammaligi faol o'ynashdi. Hammasi hech kim chetda qolmadi. Nizomiddin ham, Saidakrom ham hammaligi o'ziga faollikni olib borishdi, o'zlaricha yaxshi o'ynashdi. Keling, bugungi o'yinimizda men juda ham xotirjam o'ynagan bir ishtirokchini eng faol bilimdon deb atamoqchiman. U odatda kim xotirjam bo'lsa, o'sha uzoqqa boradi. Chuqur daryo sokin oqadi deyishadi. Bugun chuqur daryo misolida men Temur ko'ryapman. Temur, tabriklaymiz. Siz bugungi o'yinimizda eng faol bilimdoni bo'ldingiz. Tabriklaymiz. Mana 2018-yilgi 18-Oliy Liga birinchiligi nihoyaladi. Yana 4 ta o'yindan keyin Oliy Ligani yilgi bahslari tugaydi. 18-mavsumning eng kuchli guruhi bilimdoni nomi ma'lum bo'ladi. Hadima 2018-yilgi chempion nomini ham aniqlaymiz. Bu yo bilimdonlar guruhi yo teletomoshabinlar guruhi bo'lishi mumkin. Juda oz fursatlar qolmoqda. Yarim finalchilarga omad, ishlaringizga, o'qishlaringizga hammangizga sog'lik salomatlik tilayman. Bugun o'yin tugadi. Yana zakovatda ko'rishguncha xayr. Omon bo'linglar.